Uchinchi qoringa российский порода, badani zo'r, yosh, chiroyli mol olaman degan aka ukalarimiz shoshilsin. Bizni eti badalari dahshat. Chiroyiga e'tibor bering. 26 million so'mga доставка qilib beramiz. Balasi ham o'zida российский порода g'unovjuncha. Bola ham o'zida российский порода, juda chiroyli g'unovjuncha. Hali 4 kunlik. Sigirimizni badallariga e'tibor qiling. Cho'rpalar dahshat sigir. Chorvachi akaga obuna bo'lib qo'ying. Doimo ana shunaqa zo'r sigirlar qo'yishda davom etamiz. Instagram tarmoqlari 335 million turadigan molni 26 million so'mga доставка qilib beramiz. Buxoro, Navoiy bo'ylab доставка miz. Buxoro viloyati, Shofirkon tumanida turibdi. Sigirimizni baklariga e'tibor qiling. Mana bak 20 ta sut beradi sigir. Dahshat sigir. Sigirimizni sog'ilish jarayoni boshlandi. Bitta tepsa 1 million назад, ikkita tepsa tekinga beraman любой bitta sigirimizni. Molni zo'rini olaman deganlar shoshilib kelsin. Chorvachi akadan номер 1 sigirlar bo'ladi. Ha, janavar, janavar. Maza qiladigan joyi. Mana sigirimizni udar bo'lachasi.